Ko'k hammaga salom. Misofir TV kanalini kuzatib turgan aziz birodarlar, do'stlar. Mana Rossiyada yurgan Akaxon Kaxonni o'sha kim o'sha patentga podacha qilyapti turgan bo'lsa, umuman o'sha sizlarga aytib qo'yish joiz topdim. Registratsiyani 3 oyga qo'yilgan bo'lsa, 1 oydan keyin bazadan chiqarib o'ryapti. Registratsiyani falshiy bo'lib patentga podacha qilsanglar, admin otkaz chiqadi yoki shtraf to'laysizlar. Yana qaytadan topshirishingiz to'g'ri keladi. Mani o'zim boshimdan o'tdi bu narsa. Qaytadan shtraf qilib topshirishimga to'g'ri keldi. Registratsiyangiz vroji ko'rasiz chista, lekin уже patent oladigan paytingiz sizga otkaz chiqadi. Shunga nima uchun? Chunki registratsiyangiz falshiy yoki bazadan chiqmaydi. Vroji bor, lekin в том же деле yo'q. Tushunib arsiz holatlar ko'p bo'lyapti. Dokument sohasida o'sha registratsiya qilayotgan turgan ehtiyot bo'linglar. Yaxshilab chista qilib registratsiyalarni keyin patentga podacha qilinglar. Sizlarga maslahatim. Mana shu narsani like bo'lsa videoni tarqatib turinglar, ko'pchilik ko'rsin, yaxshi qo'llanglar.